Assalomu alaykum barchaga. Dostlar, ekraningizda ko'rib turgan T28 срочно sotiladi. Manzil Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumani. Xo'p, traktorga qo'shimcha tilichkasi bor. Tilichkasi 4 ta balon, yangi holati zo'r. Xo'p, ramasi zo'r, setkalari bor deb ma'lumot berishgan. Traktorda o'zi bitta kalta yuradi, hamma joyi chotki ishlab turgan traktor. Motor qilingan, moy yemaydi. Ana yana bitta 28 traktor, rodnoy kraska, to'rtta baloni ham yangi, akkumulyator, kichkina apparat, kichkina stator, bir kalta yonadi. Dokumentlari bor, hamma narsasi chotka. Vam hamma yaxshi ishlaydi. Uni tilichkasi ham bor. Tilichka bitta kraska talab, qolgan joyi yaxshi. Ichlari jiz, qalin proseska jiz. Nomerlari hamma dokumenti bor.